Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men suv xo'jaligi va meliorasiya kafedrasi assistenti Nurov Dilmurod Elmurodovich. Bugun sizlarni kanalizatsiya va oqova suvlarini tozalash fanidan kollektor zovur suvlarini qayta ishlatish mavzusi bilan tanishtiraman. Mavzu rejasi: 1. Oqova suvlarini yerosti suvlarga ta'siri. 2. Kollektor drenaj suvlarini biologik usulda tozalash. 3. Kollektor drenaj suvlarini qayta ishlatishni baholash. Mavzuga oid tayanch so'z va iboralar. Bizga ma'lumki, mamlakatimiz xalq xo'jaligining barcha tarmoqlariga, u qishloq xo'jaligi, kommunal xo'jalik, energetika, sanoat, baliqchilik, boshqa sohalarga yiliga o'rtacha 51 kub kilometr yoki 51 milliard metr kub suv ishlatiladi. Mana shu suvning 90% qishloq xo'jaligiga to'g'ri kelgan. Mana shu yuqorida aytilgan 51 kub kilometr suvning 23 kub kilometri sug'orishga bergandan keyin kollektor zovur suvlardan qaytib chiqadi. Demak, ana shu sug'orishga berilgan suvning 51 kub kilometrning taxminan 40-50% kollektor zovur suvlardan, ya'ni 23 kub kilometri qaytib chiqishi natijasida u mana shu sug'orishga berilgan mana shu sug'orish maydoniga berilgan pestitsidlar bo'ladimi, gerbitsidlar bo'ladimi, mana shu zaharli va zararli moddalarni tuproqdan yuvib kollektor zovur suvidan oqova suvga, ya'ni iflos suvga aylanib qaytib chiqadi. Bu suvlar esa agar mana shu daryo suvlariga qo'shiladi. Demak, O'zbekiston Respublikasi agrar mamlakat bo'lgani uchun bu eng rivojlangan sug'orish zonasi hisoblanadi. Ular maksimal me'yorda mana shu sug'orilgan maydonlarda mineral yog'otlar va yadro ximikatlar ishlatiladi. Sug'oriladigan yerlar ko'paygani uchun kollektor zovur suvlarining qiymati ham ko'payadi. Shuningdek, mineral yog'ot va yadro ximikatlar bilan ifloslangan kollektor zovur suvlari suv havzalariga kelib tushadi. Demak, mana bu yerda xaritada kollektor, demak, Orol dengizi havzasini xaritasi ko'rsatilgan. Orol dengizi havzasining asosiy suv arteriyalari ular Sirdaryo va Amudaryo hisoblanadi. Demak, Sirdaryo Qirg'iziston tog' tizmalarida mana shu Sirdaryo hosil bo'ladi. Mana shu Qirg'izistondagi tog' tizmalarida yog'gan qorlardan erish natijasida Sirdaryo hosil bo'ladi. Tojikiston tog' tizmalarida esa agar mana shu qorlar yog'ish natijasida Amudaryo hosil bo'ladi. Demak, mana shu ikkita asosiy arteriyadan, suv arteriyasidan, demak, Amu va Sirdaryodan Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Afg'oniston, O'zbekiston hamda Turkmaniston daryolari mamlakatlari suv ichadi. Demak, mana shu ikkita daryoda yillik o'rtacha 114 kub kilometr suv hosil bo'lsa, agar mana shu suvning 51 kub kilometri O'zbekiston mamlakatiga to'g'ri kelyapti. Mana shu O'zbekiston o'zida hosil bo'lgan 51 kub kilometr suvning 80%, demak, qo'shni davlat chegaralarida hosil bo'ladi. E'tibor beradigan bo'lsak, mana shu Qirg'iziston tog'larida hosil bo'lgan mana shu Sirdaryoning dastlab mana bu boshlang'ich qismi, bu quyi qismi. Mana shu boshlang'ich qismida dastlab daryoning suvining ifloslik darajasi kamroq bo'ladi. Demak, mineralizatsiyasi dastlab bu, masalan aytaylik, mana bu Sirdaryo havzasidagi Norin va Qaradaryoning quyilish joyida suvning mineralizatsiyasi 0.3-0.4 gramga to'g'ri kelsa-da, Bekobod istvorida bu mineralizatsiya taxminan 1.2 yoki 1.4 gram litrni tashkil etadi. Orol dengiziga kelib quyiladigan joyda esa agar bu
mineralizatsiya 10-15 gramni tashkil etadi. Demak, bunda mana shu har xil yadro ximikatlar mavjud bo'ladi. Demak, mana bu daryoning boshlanish qismida mineralizatsiya daryoning mineralizatsiyasi taxminan 0.3-0.4 ga teng bo'lsa, agar Bekobod stvorida bu salgina ko'payadi, 1 yoki 2 gramga tashkil etadi. Daryoning va Orol dengiziga quyilish joyida esa agar suvning o'sha tarkibi yomonlashib, 1 litr suvda 10-15 gramgacha mana shu har xil mineral tuzlar qo'shib bo'ladi. Yer suv havzalarining ifloslanishi yer osti suvlarining ifloslanishiga olib keladi. Bular o'sha xlor, sulfat, kalsiy, temir komponentlarining ko'payishi bilan bog'liq. Yerosti suvlarining ifloslanishiga ikkita faktor sabab bo'lgan, bular texnogen va tabiiy faktorlar. Texnogen faktorlarga mana shu sanoat obyektlari va qishloq xo'jalik obyektlari kiradi. Sanoat obyektlariga tekstil, kimyo, neftni qayta ishlatish, energetika, metal ishlab chiqarish sohalari bo'lsa, agar qishloq xo'jalik obyektlariga chorva firmalari, katta parrandachilik fabrikalari, silo saqlash joylari, zaharli ximikatlar va o'g'itlar bilan ishlov berilgan qishloq xo'jalik maydonlari tukka to'rkili va undan tashqari chorvachilikdan chiqqan oqova suv bilan sug'oriladigan maydonlar. Tabiiy faktorlar esa agar geologiya, gidrogeologik sharoitlar, yer osti va yer ustki suvlarning mineralizatsiyasi, yer osti va yer ustki suvlarning bir-biriga bog'liqligi, mana shu yog'ingarchilik va o'simlik qatlamlarining chirishi natijasida mana shu yer osti suvlari yomonlashib bora ekan. Albatta, tozalash inshootlari qurilmasdan kommunal, sanoat, qishloq xo'jalik obyektlarini ishga tushirish mumkin emas. 1983 yildan boshlab Saniri, demak bu irrigatsiya va suv xo'jaligi muammolari instituti, ilmiy tekshiruv institutida mana shu kollektor drenaj suvlarini biologik usulda tozalash bo'yicha ilmiy ishlar olib borilmoqda 83 yildan boshlab. Laboratoriya sharoitida akvariumda tajribalar o'tkazib borildi. Bundan tashqari tajribalar tabiiy ko'llar va kollektorlarda tabiiy o'simliklarni o'stirib borildi. Tajribalar ochiq havoda 20 litrlik akvariumda, undan tashqari 6 metrlik latoglarda olib borildi. Ularda har xil o'simliklar, qamish, urut, tikakallali, suv bo'yida o'suvchi baland ingichka bargli glatsinit o'simliklari o'stirilib borildi. Tajribalar shuni ko'rsatdiki, o'simliklar solingan latogda ifloslar maksimal ifloslarni maksimal yutish 2 soat o'tgandan keyin boshlandi. 52 sutkadan keyin zararli va zaharli moddalarning miqdori suvda 0.1 mg'dan 0.10 mg'dan 3 mg'gacha litrida kamaydi. O'simliklar ildizi bilan 1 kg masalan aytaylik, o'simlik ildizi 54 mg zararli moddalarni tanasi va bargidan, masalan aytaylik, o'sha o'simlik tanasi va bargidan 1 kg'i 3-4 mg'gacha zaharli va zararli ifloslarni yutilishi ko'rsatildi tajribada. Yuqorida keltirilgan qiymatlardan ko'rinib turibdiki, kollektor zovurdagi ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin organik ifloslar tozalanadi. Oqova va zovur suvlarini sug'orishga ishlatishdan oldin ularni sifatini, ya'ni ishlatishga yaroqligini aniqlash kerak ekan. Bunday suvlarni qayta ishlatish mumkinligini baholashni juda ko'p olimlar ishlab chiqqan ekanlar.
O'rta Osiyo sharoitiga to'g'ri keladigan quyidagi usullar mavjud ekan. Bular: ion almashtirish koeffitsiyenti bo'yicha, irrigatsiya koeffitsiyenti bo'yicha, natriy adsorpsiya ko'rsatkichi bo'yicha. Demak, antifkaratay va kadrlar ion almashtirish koeffitsiyentini ishlab chiqdilar. Bunda mana bu yerda K koeffitsiyenti quyidagi formula bo'yicha aniqlanar ekan. Bu yerda kalsiy, magniy, natriylar bular suvdagi kation ekvivalenti miqdori orqali va S mineralizatsiya miqdori orqali ifoda aniqlanar ekan. Demak, mana shu formula orqali K koeffitsient e'tibor bersak, agar formulaga kalsiy va magniy miqdori qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, agar bu K koeffitsientiga to'g'ri proporsional ekan, agar natriy va suvning mineralizatsiyasi K koeffitsientiga teskari proporsional. Demak, kalsiy va magniy qancha o'sha 1 litr suvda ko'p bo'ladigan bo'lsa, agar K koeffitsientiga to'g'ri proporsional bo'lgani uchun K koeffitsienti ko'proq, natriy va mineralizatsiyasi suvning qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, agar K koeffitsienti miqdori shunchalik kamroq bo'ladi. Demak, mana bu K koeffitsientiga e'tibor beradigan bo'lsa, agar K koeffitsienti birdan katta bo'lsa, agar suv sug'orishga yaroqli, agar birdan kichik bo'ladigan bo'lsa, agar bu suv o'sha kollektor zovuridan chiqqan suv sug'orishga yaroqsiz ekan. Sababi, demak, mana shu kalsiy va magniy miqdorlari qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, agar natriy va suvning mineralizatsiyasiga nisbatan bu suv sug'orishga yaroqli va aksincha. Keyingi bu koeffitsient Stoppler tomonidan ishlab chiqarilgan koeffitsient kollektor zovur suvlari mana shu irrigatsiya yoki ishqori koeffitsient deyiladi. Qachon sug'orishga yaroqli bo'ladi? Agar suvdagi xlor ionlari natriy ionlarga nisbatan ko'p bo'lsa, agar demak, natriy va xlorning bu ayirmasi minusga teng bo'ladigan bo'lsa, agar K koeffitsienti mana bu formula orqali aniqlanadi. Agar natriy va xlorning ayirmasi 0 dan katta, ammo sulfatdan kichkina bo'ladigan bo'lsa, K koeffitsienti quyidagi formula orqali aniqlanadi. Va keyingi usulda xlor va sulfatning yig'indisi natriydan katta bo'ladigan bo'lsa, agar ayirmasi musbat chiqadigan bo'lsa, agar K koeffitsienti quyidagi formula orqali aniqlanadi. Hisob-kitoblarga ko'ra, mana shu koeffitsientlar 6 dan kichkina chiqadigan bo'lsa, agar kollektor zovur suvi sug'orishga yaroqsiz, agar bu koeffitsient 6 va 8 atrofida bo'ladigan bo'lsa, agar sug'orishga qoniqarli, agar bu koeffitsient 18 dan katta bo'ladigan bo'lsa, agar kollektor zovur suvi sug'orishga ruxsat etiladi. Undan tashqari 3-chi usul bu Amerika Qo'shma Shtatlarining qishloq xo'jalik departamenti ishlab chiqargan usul ekan. Bunga ko'ra mana shu SAR koeffitsienti quyidagi formula orqali aniqlanadi. Agar mana bu formulada SAR koeffitsient 10 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, agar bu suv sug'orishga yaroqli, agar bu koeffitsient 10 va 20 atrofida bo'ladigan bo'lsa, agar bu kollektor zovur suvlari demak qoniqarli ishlatishga, sug'orishga, agar bu koeffitsient 20 dan katta bo'ladigan bo'lsa, agar bu suv yaroqsiz, demak sug'orishga yaroqsiz hisoblanadi. Demak, bugungi mavzu bo'yicha nazorat savollari sizga uyga vazifa tayyorlash uchun. Demak, foydalangan asosiy darslik va qo'llanmalar ro'yxati. Shuning bilan bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz
yakunlanadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.